Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar, va odatdagi yangiliklarimizni boshlaymiz. Boshlashdan oldin katta iltimos, meni ko'rayotgan bo'lsangiz, подписка ni bosinglar. Подписка bizning kanalimizga rivojlanishiga juda ham yordam beradi. Iltimos, shuni bosib qo'yinglar. Moskva hamda Moskva oblasti va Sankt-Peterburgdagi hamyurtlarimizga 10 yillik stajiga ega ishonchli dokument xizmatlarini taklif qilamiz. Registratsiya va uni продление qilish, трудовой договор, уведомление, справка lar, проверка bazalar xizmatlari mavjud. Muhim eslatma: Amina ilovasi to'liq ishlamaganligi sababli registratsiya qilmaganlar zudlik bilan ushbu xizmatdan foydalaning. Hoziroq ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling yoki WhatsAppdan yozing. Diqqat, tezkor xabar! Shavkat Mirziyoyev Rossiyaga yetib bordi. Assalomu alaykum, qadrli mehmon. Videodan to'liq xabardor bo'lish uchun videoga layk va подписаться tugmalarini bosib qo'ying. 4-iyun kuni O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev amaliy tashrif bilan Sankt-Peterburg shahriga bordi. Bu haqda Prezident matbuot xizmati xabar berdi. Qayd etilishicha, Pulkovo xalqaro aeroportida oliy martabali mehmonni Rossiya Federatsiyasi hukumati raisining birinchi o'rinbosari Denis Manturov, shahar gubernatori Aleksandr Belgov hamda boshqa rasmiylar kutib olgan. Tashrif doirasida O'zbekiston yetakchisi Rossiya Federatsiyasi prezidenti Vladimir Putin bilan uchrashuv o'tkazadi hamda O'zbekistonda birinchi integratsiyalashgan atom elektr stansiyasi reaktorining qurilishini boshlash marosimida ishtirok etadi. Bugun, 5-iyun kuni davlat rahbari 29-Peterburg xalqaro iqtisodiy forumining asosiy tadbirlarida ishtirok etishi ko'zda tutilgan. Ma'lumotlarga ko'ra, Polshada O'zbekiston, Qirg'iziston va Tojikistondan kelgan migrantlar soni ortib bormoqda. Mutaxassislarning fikriga ko'ra, hozirda Polshada Markaziy Osiyo mamlakatlaridan taxminan 20 ming, 30 ming kishi istiqomat qiladi va bu raqam o'sishda davom etmoqda. Migrantlarning eng ko'pi O'zbekistondan. Faqat 2026-yilning dastlabki 3 oy davomida O'zbekiston fuqarolariga taxminan 16 mingta, Qozog'iston fuqarolariga 12 mingta, Qirg'iziston fuqarolariga qariyb 8 mingta, Tojikiston fuqarolariga taxminan 6 mingta ruxsatnoma berildi. Bu migrantlarning aksariyati ishlash uchun keladi. Markaziy Osiyodan talabalar ham Polshaga tobora ko'proq kelmoqda. Mutaxassislarning ta'kidlashicha, ko'plab migrantlar ilgari Rossiyada ishlagan, ammo endi boshqa mamlakatlardan ish izlay boshlagan. Markaziy Osiyo mamlakatlaridan tashqari Polshada ham Hindiston, Bangladesh, Kolumbiya va Venesueladan migrantlar oqimi ortib bormoqda. Mutaxassislarning fikricha, mintaqada yoshlar va talabalar soni tez sur'atda o'sib borayotgani sababli kelgusi yillarda Yevropadagi markaziy osiyolik migrantlar ham soni ko'payadi. Avvalambor, assalomu alaykum barchaga. Rossiyaga kelgan hindli qayerga yo'qoldi degan savollarga mana aniq javoblar topildi. Bular hammasi o'rmonni ichiga kirib yashayotgan ekan. O'rmonni ichini ko'ryapsizlar, мусор lar bilan to'ldirib tashlagan ekan. Mahalliy aholi hozirda ularni tutib olib chiqib, o'rmonlarning ichidan barcha мусор larni o'ziga tozalatyapti. Ko'ryapsizlar, bir vagon мусор qilib tashlagan. Bu hindistonliklar o'zini yurtida xuddi shunaqa sharoitlarda yashab o'rganib qolgani uchun bu yerda ham xuddi shunday yashasa bo'ladi. Bu yerda yaxshi ekan, бесплатно o'rmonlarda yashab yurar ekanmiz degan maqsadda shu o'rmonlarning ichiga kirib olgan bo'lsa kerak. Bu ma'lumotni qayerdan olding desangiz, shu Rossiyani katta-katta Telegram kanallarida xuddi shunday yozilyapti. Men sizlarga buni перевод qilib o'zbekchasini qo'yib beryapman. Shu mehnatlarimni qadrlagan holatda bittadan shu videoga layk bosib, kanalga obuna. Moskvaning janubiy shahrida migrantlar o'rtasida jiddiy nizo o'lim bilan yakunlandi. Lyubino tumani politsiyasiga mushtlashuv haqida xabar berildi. Voqea joyiga politsiya xodimlari yetib kelishdi. Ular avtomobillar turar joy yaqinidagi maysa ustida yaralangan chet ellikni topishdi. Nizo ishtirokchilaridan biri uning ko'kragiga pichoq bilan zarba bergan. Jabrlanuvchi shifoxonaga borish yo'lida tez yordam mashinasida vafot etdi. Mushtlashuvning qolgan ishtirokchilari esa qochib ketishdi. Tergovchilar Rossiya Federatsiyasi Jinoyat kodeksining 105-moddasi 1-qismi bo'yicha jinoyat ishi qo'zg'atdi. Politsiya jinoyatni kim sodir etganini va tez fursatda aniqladi. Gumonlanuvchi 24 yoshli shaxs bo'lib chiqdi. U jazodan qochish uchun Rossiyadan chiqib ketmoqchi bo'lgan. YPX inspektori Smolensk viloyatida ichida gumonlanuvchi bo'lgan avtomobilni to'xtatishdi. U bilan birga mashinada mushtlashuvning yana ikki ishtirokchisi ketayotgan edi. Ular guvoh sifatida so'roq qilindi. Asosiy gumonlanuvchi esa tergovchilarga topshirildi. Keyinchalik politsiya xodimlari ushbu mushtlashuvda ishtirok etgan yana 15 dan ortiq chet el fuqarosini topib, politsiyaga olib keldi. Hozirda politsiyachilar sodir bo'lgan voqeaning barcha tafsilotlarini aniqlamoqda va qo'lga olingan chet el fuqarolarining Rossiya hududida qonuniy ravishda bo'lib turgani tekshirilmoqda.